Ha, 96mi? O'zi yoshartirib ketyotgandimda, indamadinglar, 96lar. O'zi bilinib turibdi, indamay teskari qarab, ah deb burnini jiyirib turishib salom bo'lyapsan. Baqirish ham yo'q. Oxirgi jo'ralar, endi hozir qizlarga qaromaydi to'yga chiqqan bilan, iloji yo'q chiqadida. Oxirida shunaqa bo'ladi, kuyov jo'ralar. Telefonda soatlab gaplashadigan xotinlar bekib olib, 96lar. Ertamangacha uyda o'tira olmasdan SMS keldimikin deb bu yoqlarga chiqib, qizlar bilan sirlashadigan 96lar. Marjon, marjon terilgan, bir kun to'yda kirilgan. Marjon, marjon terilgan, bir kun to'yda kirilgan. To'yxonani chop ketgan, kirgan qizni yangitgan. Oyoqni tutgan ovozlari, 96ni xo'rozlari. Yomon yo'ldan hazar qilgan, kelinni uyidan bozor qilgan. Sigaret maslar chekmagan, orini yerga to'kmagan. Qadamlari yarashgan, poyandozlar talashgan. Bu yigitlar qizlarga qarashmagan. Bular o'zi allaqachon farzandlarini to'ylariga harakat qilib qo'ygan hammasi. Kuyov bolamizga eng yaqin do'stimizni to'ylari bo'lyapti deb haftalab yotib olib beminnat qarashgan. To'ralarni to'ralari, kuyov bolamizni yoniga yondosh, yelkadosh, sirdosh bo'lgan, kuragi yerga tegmas haqiqiy jo'ralari. Katta katta cheklari.